Voy! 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 Ey, hozir qilib. Voy! Nima qilyapsan, ey? Voy, aka! Men hech narsa qilmadim. Ey, Voy! Aka, shu o'zimni yo'limda kelyotgandim, ulgurmay qoldim-da, aka. Ma, voy, Nima qilding? Anaqa краска qilsa ketadi, aka. Qilsa bo'ladi. Ketib qolma, hozir hisoblatamiz, usta chaqiraman. Alo, Shahriy. Ishxonamdan qo'zg'alyotgandim, orqamdan bitta доставщик mana kelib, kalla qo'ydi orqa eshigimga. Shilinib yotibdi, краска si ham ketdi. Kel, bitta hisoblab ber. Nechi pul bo'larkan, aka? Ketib qolma, hozir usta keladi. O'zimni yo'limda kelyotgandim lekin. Voy, vo. Odam boshiga omad qush qo'nganini ko'rganman-u, lekin qora qarg'a qo'nganini ko'rmagan ekanman. Ish qilib yuvib chiquvmiding? Qo'lingni? Bo'ldi. Xo'p, aka, xo'p. Peshanada endi, aka. Peshona ham sho'r ekanda. Bo'ldimi? Ye, okey. Где-то bir 1000 so'm, undan ko'proq pul ketib qoladi-yu. Men senga buni hisobla demadim. Bunikini hisoblab ber. Iye. Bu 200-300 dollar tursa kerak. Yengisimi? Ha? Bo'ldi, bunga yengi olib beringlar. Mashinani ertaga tashlab ketaman. O'zing to'g'irlab berasan buni, xo'p? Xo'p, xo'p. Tushunmadim, aka. Nimasini tushunmaysiz? Sizdan bir so'm pul kerak emas menga. Chunki bir paytlar men ham доставщик bo'lib ishlaganman. Buni mashaqqatini juda yaxshi bilaman. Hazillashmayapsizmi, aka? Yo'q. Ha? Ketursam bo'ladi. Siz o'zingiz tuzatib olasiz. Voy, okajonim! Мужик odam ekansiz, aka. Uzr. Ochig'i kutmadim, lekin. Keyin hushyor bo'lib haydaylik. Yo, buni o'ylamang, bu аренда, aka. Buni qaytarib berib yuboraman baribir. Вообще o'ylamang buni, aka. Ketsam bo'ladimi? Sog' bo'ling, aka. Mayli, sog' Bu доставка lar bo'lsa, to'g'ri borib beraveraman. Sizdagi yaxshi insonlar ko'paysin. Мужик odam ekansiz lekin boru. Ey! Ey! Ey, o'nnasini yebsa bugun tekinga доставка qilaman boru.